Qirg'izistondagi namoyishlarda qariyb 700 kishi jarohatlandi, 1 kishi qurbon bo'lgan. 6-oktyabr kuni soat 15:00 holatiga ko'ra Bishkekdagi tartibsizliklarda jabrlanganlardan jami 686 kishi tibbiyot muassasalariga tibbiy yordam so'rab murojaat qilgan. 521 nafar jabrlanganlar birlamchi tibbiy yordam ko'rsatilganidan keyin ambulator davolanishga yuborilgan. Turli jarohatlar bilan kelgan 164 jabrlanuvchi shifoxonaga yotqizilgan. Ulardan 7 nafari reanimatsiyada. 2001-yilda tug'ilgan yigit esa vafot etgan. Bishkek travmatologiya va ortopediya ilmiy tadqiqot markazi jami 113 jabrlanuvchini qabul qilgan, ularning 75 nafari shifoxonaga yotqizilgan. Ulardan 3 nafari jonlantirish bo'limida qolmoqda. Milliy gospitalga 215 kishi murojaat qilgan bo'lib, ulardan 58 nafari shifoxonaga yotqizildi. Reanimatsiya bo'limiga joylashtirilganlar ham bor. 1 sonli shahar klinik shifoxonasi 30 nafar yaradorni qabul qilgan, ulardan 7 nafari shifoxonaga yotqizilgan. 113 kishi Chuy viloyat shifoxonasiga yotqizilgan, ulardan 102 nafar ambulator davolanishga yuborilgan. 11 kishi shifoxonada olib qolingan. 15 nafar bemor milliy jarrohlik markaziga murojaat qilgan, ulardan 2 nafar ambulator sharoitida davolanishga ruxsat berilgan bo'lsa, 13 nafari shifoxonaga yotqizilgan. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 4-oktyabr kuni Qirg'izistonda navbatdagi parlament saylovlari bo'lib o'tdi. Saylovning dastlabki natijasidan norozi partiyalar tarafdorlari Bishkekda norozilik namoyishini boshladi. Keyinroq namoyish tartibsizlikka aylanib ketdi. Qirg'izistonda Jeenbekovning iste'fosi taklif qilinishi mumkin. Qirg'iziston muxolifatining muvofiqlashtiruvchi kengashi prezident Sooronbay Jeenbekovga o'z xohishi bilan iste'foga chiqishni taklif qilishi mumkin. Qayd etilishicha, muxolifat muvofiqlashtiruvchi kengashi voqealarning bunday rivojlanishini istisno etmaydi. Bundan tashqari, kengash 6-oktyabr kuni o'tkazilgan favqulodda yig'ilish paytida mamlakat parlamenti Jeenbekovga impichment e'lon qilish imkoniyatini ko'rib chiqishi mumkin deb hisoblaydi. Qonun chiqaruvchi organning matbuot xizmati birinchi navbatda forum yig'ish kerakligini aytgan. Ma'lumotlarga qaraganda, Qirg'iziston parlamenti deputatlari qonun chiqaruvchi organning navbatdan tashqari yig'ilish o'tkazishi uchun kvorumni to'play olmaganlar. Uchrashuv joyiga ozgina deputatlar kelishdi. Ularning soni yig'ilish o'tkazish uchun yetarli emas, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, 6-oktyabr kuni Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov mamlakatda sodir bo'lgan tartibsizliklar haqida video bayonot berdi. Uning qayd etishicha, davlat hokimiyatini noqonuniy egallab olishda siyosiy kuchlarning harakati mavjud. Davlat rahbari siyosiy partiyalar rahbarlarini o'z tarafdorlarini tinchlantirishga va ularni namoyishlar o'tayotgan joylardan uzoqlashtirishga chaqirgan. Prezident raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasini tasdiqladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 5-oktyabr kuni raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasini tasdiqlash va uni samarali amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. O'zbekistonda shakar nega qimmatlashgani aytildi. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi boshqarma boshlig'i Shahobiddin Ortiqov shakar narxi nega qimmatlashganiga izoh berdi. Rossiyadagi shakar mahsuloti xomashyosi yetishtirish hajmi kamayganligi sababli bizdagi shakar narxiga ta'sir o'tkazmay qolmadi. Ikkita yirik shakar korxonamizga Braziliya davlatidan shakar xomashyosini yetkazib, qayta ishlash choralari ko'rilyapti. Yanvar oyida xalqaro xomashyo birjasida 1 tonna shakar narxi 311 dollarni tashkil etgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib 281 dollarga tushgan, dedi u. Oziq-ovqat mahsulotlarida narx belgilash, oziq-ovqat mahsulotlari narxlarining ko'tarilishiga ta'sir etuvchi omillar muhokamasiga bag'ishlangan matbuot anjumanida. O'zbekiston, Qirg'iziston va 3-chi davlat fuqarolariga eshiklarini yopdi. 6-oktyabr kuni soat tungi 24:00 dan boshlab O'zbekiston tomoni Qirg'iziston va 3-chi davlat fuqarolariga O'zbekistonga kirish uchun cheklovlarni joriy qildi. Bu haqda Qirg'iziston Respublikasi Davlat chegara xizmat matbuot xizmati xabar bergan. Shu bilan birga O'zbekiston hududida bo'lgan Qirg'iziston fuqarolari mamlakatni tark etishlari mumkin va Qirg'iziston hududida bo'lgan O'zbekiston fuqarolari O'zbekistonga kirishlari mumkin. Qayd etilishicha, cheklovlar yuk tashish uchun amal qilmaydi. Davlat chegara xizmati 6-oktyabr kuni soat 15:00 holatiga ko'ra davlat chegarasida vaziyat barqarorligini ma'lum qildi. Qirg'iziston Respublikasi Davlat chegara xizmatining bo'linmalari joriy yil 24-sentyabr kuni soat 20:00 dan boshlab davlat chegarasini himoya qilishning kuchaytirilgan rejimiga o'tkazilgan.
Davlat chegaralarini qo'riqlash xizmati COVID-19 bo'yicha epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan mamlakatlar ro'yxatiga kiritilgan davlatlarning fuqarolari test salbiy natijasi to'g'risida guvohnomaga ega bo'lsa, davlat chegarasini cheklovsiz kesib o'tishini eslatmoqda. Karantin choralari va dunyodagi epidemiologik vaziyatni hisobga olgan holda Qirg'iziston Respublikasi fuqarolari boshqa mamlakatlarga ketishdan oldin ushbu mamlakatlarda joriy qilingan cheklovlar bilan tanishishlari kerak. Ma'lumot o'rnida joriy yilning 1-sentyabridan boshlab O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi avtoyo'l o'tkazish punktlariga nisbatan kirish-chiqish bo'yicha cheklovlar sanitariya-gigiyena talablariga qat'iy rioya etgan holda bekor qilingan edi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 4-oktyabr kuni Qirg'izistonda navbatdagi parlament saylovlari bo'lib o'tdi. Unda ro'yxatdan o'tgan 3,5 million saylovchining 1,98 millioni yoki 56,2% qatnashgan. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvi boshlovchisi vafot etdi. Adabiyotshunos olim, usta sozgar, hatto filologiya fanlari nomzodi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi To'xtamurod ota Zufarov 6-oktyabr kuni 84 yoshida olamdan o'tdi. To'xtamurod ota Zufarov so'nggi yillarda mahalla telekanali tomonidan efirga uzatib kelinayotgan Otalar so'zi aqlning ko'zi, Otalar so'zi aqlning ko'zi pochtasidan ko'rsatuvlardagi pandu nasihatlari orqali ham xalqimiz ko'nglidan chuqur joy olgandi. 1936-yilda Toshkent shahrida tavallud topgan To'xtamurod ota Zufarov serqirra faoliyati davomida adabiyotshunoslik, xattotlik va musiqa madaniyatimizga oid boy meros qoldirib ketdi. Har bir aholi punkti internetga ulanish imkoniyatiga ega bo'ladi. 2022-yil yakuniga qadar har bir aholi punkti 10 megabit sekunddan kam bo'lmagan ma'lumotlarni uzatish tezligidagi internet tarmog'iga ulanish imkoniyati bilan ta'minlanadi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasini tasdiqlash va uni samarali amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida so'z boradi. Farmon bilan 2020-yil 1-noyabrdan barcha vazirlik va idoralar, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlarida amaldagi rahbar o'rinbosarlardan biriga raqamlashtirish bo'yicha o'rinbosar vakolatlari yuklatiladi. 2021-yil 1-yanvardan fuqarolar tomonidan tizim boshqaruvi, axborot xavfsizligini ta'minlash va boshqa talab yuqori bo'lgan yo'nalishlarda xalqaro IT sertifikatlarini olish xarajatlarining 50%gacha bo'lgan qismi qoplab beriladi. Tajriba tariqasida jismoniy shaxsga identifikatsiya ID kartasini berishda davlat organlari bilan elektron munosabatlarni yo'lga qo'yish uchun uning shaxsiy kabineti shakllantiriladi. Barcha uchun ochiq bo'lgan mahalliy dasturiy mahsulotlar va IT xizmatlar elektron platformasi yaratiladi. 2021-yil 1-iyuldan ochiq ma'lumotlar portalida davlat xaridlarini amalga oshirish, patentlar, dori vositalarini ro'yxatga olish va boshqa umum foydalanishdagi statistik ma'lumotlar onlayn joylashtirib boriladi. 2021-yil 1-sentyabr ga qadar har bir tuman va shaharlarda mavjud infratuzilma obyektlari negizida keng aholi qatlamlari, ayniqsa yoshlar va ayollar uchun raqamli texnologiyalar o'quv markazlari ochiladi. 2022-yil 1-yanvarga qadar barcha mashhur sayyohlik joylari yuqori tezlikdagi internet bilan ta'minlanadi. 2023-yil yakuniga qadar barcha tuman va shaharlarda mavjud ta'lim muassasalari negizida 200dan ortiq informatika va axborot texnologiyalarini chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktablar bosqichma-bosqich tashkil etiladi.